aziz teletomoshabin do'stlar. Mana qal'a Ixtiyoriddin xon Hirotning qoq markazida joylashgan. Miloddan avval 303-yilda qurilgan. Miloddan avval 303-yilda. Juda ham ulkan qal'a. Aziz teletomoshabin do'stlar, endi qal'a Ixtiyoriddin xon nihoyatda bir ulkan qal'a joylashgan bu yerda. Xiroz shahrining qoq markazida. Buni tanishtirsizda sizlar. Do'stlar, nihoyatda bir ulkan qal'a. Albatta sayohatga kelishinglarni xohlardik. Ana do'stlar, mana bu yerdan manzillarga chiqyapmiz. Nihoyatda ulkan qala. Darvozalari ham nihoyatda bir qadimiy. Aziz teletomoshabin do'stlar, bu qal'a nihoyatda ulkan. Mana biz bu yerga bir chiqib ko'raylik, qani albatta bir bor kelishinglar shart. Mana nihoyatda zahmat qilingan. Hayron qolasiz do'stlar, bu qanday qilib o'sha paytlarda bu qala bunday qilib mustahkam qilib qurilgan. Juda ham bir mustahkam qilib ishlangan do'stlar. Aziz do'stlar, mana qarang. Bu nihoyatda bir hamma narsasi juda pishiq narsalar bilan qilingan. Mana endi bu tomonga qarab ketamiz. Bu do'stlar bunday hujralar qilingan. Mana biz yuqoriga qarab yo'l olamiz. Bir bor kelib ko'rish shart do'stlar. Mana bu yoqlarini ham qarang. Nihoyatda do'stlar
Bu yerlere nima qilingan ekan? Do'stlar, bugungacha ko'rsatishga harakat qilyapman. Mana do'stlar, bu yog'i band qilingan ekan, bu yer ham qala hali tuzatilmagan ekan, mana bu tuzatilar ekan. Mana har xil urush janglar mobaynida xarob bo'lgan. Bular inshaalloh ularam tezlikda tuzatilar ekan. Mana. Juda ham ulkan aziz do'stlar. Mana bu yoq ham band qilib qo'yilgan ekan, bilmadim nima ekan bu. Pastki tomonlarga ham ko'rib chiqaylik qani. Biz yuqoriga qarab ko'tarilamiz. Ha do'stlar. Bunaqa joylardan qilingan hamma yeri. Juda ham ulkan do'stlar. Biz bugungacha ko'rsatib berishga harakat qilib o'tiramiz. Imkonimiz boricha. Qal'a juda ulkan. Mana do'stlar, mana bu yo'l ekan, juda uzoqlarga ketar ekan. Mana ichkaridan ketyapmiz. Bu qal'aning bilmadim qayeri bo'lishi kerak, nima uchun bu zindon ekan do'stlar. Mana shunday qilib, mana zindon joy, mana shunday qilib qal'a. Ha, juda ham qorong'u ekan.
Mana zindonlar shunday qilib zindonband qilingan. Zindonlar, zindonband qilinadigan joylar ekan. Juda uzoq. Ikki taraf ham bu yerdan. Juda shikarlar, mana-bunaqa joylar qo'yilgan bu yerda. Juda pishiq g'isht bilan mustahkam qilingan qal'a ekan bu. Mana buni ichkarilari ham shunday mustahkam qilingan do'stlar. Mana to'r tomoni ham shunday qilib tuzatilib qo'yilgan. Mana biz bu yo'lakdan kelgan edik. Naqsh bilan bezatilgan. Juda mustahkam qilingan qal'a do'stlar. Juda ham. Juda ulkan o'zi ham. Mana bu yer bilmadim nima uchun qurilgan. Mana bu ham Hiroz shahrining qoq markazida joylashgan ushbu qal'a. Do'stlar, nihoyatda bir ulkan qal'a. Albatta kelib ko'rishinglar shart. Tarixiy joy Temuriylarga tarixiga nima joy juda ham ko'p bu Hirotda. Aziz do'stlar, biz yo'l-yo'lakay bugancha sharhlab ketyapmiz. Gaplarimizda xatolik ham bo'lishi mumkin bu. Biz bugancha ko'rsatishga harakat qilyapmiz do'stlar. Bizda undan qabr imkoniyat yo'q. Darajadagi va mana bu yerda ham do'stlar yana bir joy bor ekan. Bilmadim bu shu o'sha paytda tarix o'sha nimalarda dars o'tagan ilm joyi bo'lgan joyda bu. Mana kichkina hujralari bor ekan.
Mana bu yerda mustahkam bo'lib shahar ko'rinib turgan hamma joylarda. Aziz do'stlar, bosh aylanadigan darajada balandlikka chiqib o'tiribmiz hozir. Albatta bir jonli kelib ko'rish shart. Hirotda juda ham tarixiy joy ko'p ekan. Men ham hali birinchi kelishmaydi. Bugancha mana shu sizlarga ko'rsatib berishga harakat qilib o'tiribman. Bundek baland ham emas bu joylari, mana shu yuradigan joylari. Juda ham antiqa. Mana biz bu yoqlarga ham chiqamiz. Aziz do'stlar, nihoyatda pishiq g'isht bilan mustahkam qilingan bu. Mana bu yoqqa chiqishni bandlab qo'yishibdi. Lekin juda ham baland bu. Hozir turgan yerimiz ham. Qilingan joy. Mana shamol. Kelib turibdi hamma yerda. Mana bu yerda Gavharshod begim degan bitta minora, mana shu yerlarga boramiz. Mana aziz do'stlar, shu yerda ko'rsatuvimizning bu nimasini yakunlaymiz. Albatta bir bor kelib ko'rish shart. Tushlaydigan joy ekan.
Aziz dostlar, mana Qal'a-i İxtiyoriddin Xon